Assalomu alaykum do'stlar hammaga. Bugun yakshanba 28-dekabr Sergeli mashina bozoridamiz. Bugun bir o'zgacha video qilmoqchiman. Mashinani egalarining o'zlaridan, dehqonlardan narx-navo, yili, probeg hammasini so'raymiz. Keyin olib sotarlarda borib narxlarini yana birma-bir solishtirib chiqamiz. Xo'p, qani bo'lmasa ketdik, videoni boshlaymiz. Sizlardan iltimos, kanal rivoji uchun bitta like, obuna bo'lib qo'ying. Biz buni faqat xursand bo'lamiz. Xo'p, birinchi mashinamiz Nexia 3. Egasi mana. Assalomu alaykum, o'g'lonlar, yaxshimisizlar? Sizlar yaxshimi? Xo'p, tez faqat, tez aytasan. Xo'p. Sekinroq. 2018-yil. Xo'p. Gazlari bor. Yevrotur. Ko'ryapsizlar. Kraskasi qayerda bor? Mana, hozir ko'rsatayım. Kraskasi ukam. Mana kraskasi aptechida bor. Qayerda? Nima bo'lgan? Aptechida bor. Xo'p. Mana. Nima aytdim? Probegi nechi buni? 200 mingdan oshgan o'zini xolos probegi. Narxi? Narx 7000 so'rayapti, kelishib beramiz. Kelishtirib berasizlar, balonlari Balonlari yaxshi holatda. o'rtacha. Chexollari bor. Chexol bor. Hech qiladiganlari bor. Salon akrotni egalligini top-toza qilib yuvib qo'yibdi degan ukamiz. Gap yo'q. O'zing mehnatkash bolaga o'xshayapsan. Narxini qancha deding? 7000 so'radim. 7000. Ata kelsa kelishtirib beraverasizlar, ha? Kelishib beramiz. Mana. Narxi do'stlar mana. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Akamizning kanaliga bitta obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat. Xo'p. Ko'ramiz birin-ketin. Bu yerda asosan dehqonlar hammasi. Olib sotarlar kam. Nexia 2. 2012-yil. Gaz bor 3800. Probeg yozilmagan ekan. Egasi kim ekan buni? Do'stlar, menga orzu yaqinda boshlaganim uchun ozgincha hayajon bor. To'g'ri tushunasizlar. Bu hayajon Xudo xolos yo'qolib ketadi. Assalomu alaykum, Xormang aka. Yaxshimisiz? Mashina nechinchi yil ekan? 18. Probegi nechi buni? 141 ming. Qancha deyapsiz? 9000. Mashina o'zingizda, o'z nomingizda. Kraskalar qayerlarda bor aka? Petnolari bor, atak, suyagi butun. Salonlar bir qator ochib ko'rsatsa bo'ladimi? Uchar ketma avto. Uchar ketman avto. O'ziniki, mana eshik almashgan. Salonlari do'stlar. Uzun. Balonlar o'rtacha. Zo'rg'ona ko'rsataman. Mexanika so'raganlar uchun probegi qancha dedingiz? 141 ming. 141 ming, ha? Metanmi bu? Metan. Nomer aytib olasizmi? Aka? 97lik. 97lik 701 701 86 86 01. 01. Rahmat. Charchamang, savdozga baraka bersin. Bozorda odam ko'p. Qanaqa yana? Assalomu alaykum. Sizdanmi aka? Nechinchi yil aka? 2020. Nech pul deyapsiz? 7400. 7400. Kraskasi qanaqa aka? Eshikdan bo'lib Petno, suyagi butun mashina. Probegi qancha?
135 ming euro. 135 ming. Metan ha? Metan 4-paket. Metan 4-paketlikni. Balonlar o'rtacha. Motorlari. Qayerda mashinasi aka? Egasi shoshyapti degan shekilli. Ichlarini yuvib qo'yibdi, ajoyib qilib. Hikmat. Labo telefonki ket. Nomeri nima aytmaydi? Aka nomeri aytaverasizmi? 97lik 462 462 66 69. 66 69. Kelishtiradigan joyi bormi buni yo bo'lgani? Bor. Xo'p, rahmat, savdingizga baraka bersin. Nexia 3 ko'rdilaring. Hop. Gentra ham bor ekan. Toza 2020 124 ming. 90lik 945 11 14 naborot bor. Spark savdo bo'layapti. Turgoviy tonirovka. Qani, Firuzda qani? Hali ham kelganmi? Internet qo'yasizmi? Ha. Nomer olmay, eshakka o'rab. Bu telefon nomeri? Bo'ldi. Gap yo'q. Necha yilmi? Nima? E'londan Hop. ko'ruvdim. Bir Cobalt oldiga keldik. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimiz? Bu nechinchi yil aka? 2022 aka. 2022 probegi 33 ming. kraskasi. Kraskasi ikkita detalda petnos. Qayerda? Oldi Krelosda, oldi Shoprish. Unaqa qattiq bo'lmagan bo'lgan-a? Petno, to'g'rimi? Narxini qancha deyapsiz? 300 deyapsiz kelishtirib. 10300 kelishtirib berasiz. Bir qator aylantirib ko'rsating. Balonlar yaxshi holat. Balalar o'rtacha. Salom alaykum yedirib qo'yibdi ekan akamiz. Probiga qancha dedingiz? 33 ming aka. 33 ming. Benzinda gaz qo'yilmagan umuman. Petnolari bor ekan ma'murlarda. 33 ming probeg, avtomat korobka. Bu kelishtiradigan joyi bormi yo taqilganimi? Kelishtiradigan joyi bor. Mashinamiz. Nomeri aytaverasizmi aka? 88lik 495 495 60 50. 60 50. Rahmat aka, savdingizga baraka bersin. Xo'p do'stlar, keyingi mashinamiz Gentra. Bu rangi qanaqa edi aka buni? Some kind of blue degan rang. Ha. Xo'p, 2023-yil 25 ming probeg. Telefon nomerli. Kraskasi qanaqa aka bu? Toza o'zaki. Kraska radni toza. Yangi mashina. Narxini qancha deyapsiz? 13 ming. 13 ming. Bu kelishtiradigan joyi bormi yoki taqilgani? Taqilgani. Salonni 12 ming so'rashdi. Salonni. Salonni 12 ming so'rash, ustiga qo'yib sotadi ular ham baribir. Tushunarli. Balonlar o'ziniki ekan, a? Salon o'ziniki, hammasi so'radi, o'ziniki. Ozgincha ichi. Avtomat korobka. Atak hech qanaqa detal almashmagan. Probeg 25 ming dedingiz aka. Hozir mashina olib qo'ydi. O motorlar ham yuvilmagan ekan. Shturish uydan olib kelib, shekilli shturish bozor qo'yganmiz deymi? Ha, tushunarli. Ayol kishi haydagan demak. Bir qator aylantirib ko'rsatdim, ha. Mashina yaxshiga o'xshayapti lekin. Mana ko'rinishlari. Bu nomer o'zizniki aka? Telefon nomeri.
Bo'ldi. Do'stlar, mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Jentariga qiziqadiganlar, toza mashina. Umuman gaz qo'yilmagan, kraskasi top-toza. Do'stlar, bozor. Bu yerda asosan dehqonlar mashina ikkisan bir so'rab ko'raylik. Assalomu alaykum, xormang. Yaxshimisiz? Mumkinmi? Olsam. Videoga. Aka nechinchilik amneksi? 16. 116. Texpasport 15. Probegi necha ekan buni? Sizni kraskasi qanaqa aka? Teshigida. Eshigida. Ha, bilinib turibdi videoda. Narx qancha deyapsiz? 5 ming. 5 ming. Bu gazmi, benzinmi? Gaz ham, metan. Bu 1.6 mi bu shunda? Bu sonsi. Nomer ayta olasizmi aka? Nomer. 99 033 3066. Yana bir Cobalt oldiga keldik. Savdo bo'lyapti mana. Qayerda kraska borligini ko'rsatyapti. Mashina akaga gap yo'q ekan. Aka nechinchi yil bu? 20. 20 necha yurgan? 155 ming. Ne qancha deyapsiz? 9200. 9200. Balolar Keyin o'zim sekin zo'r turibdi ekan. Metanmi bu? Metanmi? gap xato chiqsa keyin xato bo'ladi ish keyin aka. Avval egasini so'rash kerak. To'g'ri emasmi, brat? Nomer ayta olasizmi aka? 91lik. 91lik 111 1171. Kraskasi 1173. Kraskasi qayerda bor dedingiz? Uchta joyda ketmagan. Petno bor, ichiga o'tmagan. Yo'q. Bilamiz. Bo'ldi. Tushunarli. Rahmat, savdozingizga baraka bersin. Damaslar qatoriga kelib qoldim. Damaslar shekilli ko'pchilikga qiziqmas, chunki salonda ham turibdi yangisi buni. Pul to'lab olib chiqib ketaverasiz. 5% yarim to'lasangiz bo'ldi. Damaslar rosa ko'p ekanlik. Narxini so'rayotmadim egalaridan. Ko'pchilikda xabar bor Damasning narxini. Shu salonda adashmasam 96 million eng qimmati. Ana shu qator Damas o'zi. Cobalt 2023-yil probegi yozilmagan, telefon nomer benzinda ekan. Egalarni topib bo'lmayapti. Hamma har joyda yuribdi. Gentra 2020-yil full navorot, tonirovka 7 oy bor ekan. Kraskalari qanaqa bilmadim. Semechki sigaret, sho'rdan Nexia 3 2019 kraska toza 4-paketli metan gaz. Narx qanaqa ekan bu? Egasi ham yo'q ekan. Gentra 2019 full navorot, metan gaz 4-paketli. Opa, nech pul deyapsiz buni? Nech pul deyapsiz? 11,5. Necha yurgan? Necha yurgan? 81 ming. 4-paketli. Kraskasi qanaqa? Top toza. Bu o'z haydaganmisiz? Tirikchilik. YouTube'ga qo'yaman opa. Sizda olganim yo'q, xavotir olmang. YouTube'ga qo'yaman. Ha. Yo'q, sizda olganim yo'q. gazlarini ham qo'ying. Gazlarigacha bor ekan. Kraska top toza deyapti. Voy, sanofonlar keltirib qo'yibdi-yu uni ichiga. Voy. Qayerdasizlar o'zlaringiz? Bizga ko'pmi mashina sotdingiz? Olib boring, olib boring. Nexia Gentra
2021 58.000 kilometr 4-paketli metan. Sizdanmi aka bu? Nech pul deyapsiz buni? Aka? 12.800. 12.000. Kraska qanaqa? Top toza. Kraska top toza. Buni ham ichiga salafonlar kiydirib qo'yibdi ekan. Nima sabab salafon kiydirib qo'yadi, tushunmayman men. Balonlari o'rtacha. Bu yili Bu faqat arenda qatori ekan. Atak. Arenda, muddatli to'lov, bosh to'lov 600 dollar qilib qo'yibdi. Xo'p, bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Ko'pchilik xabari bor. Kredit, nasiyaga mashina olib o'tirmaylar lekin. O'zlaring bo'lib qolasizlar. Qiziqtiradi-yu mana, bosh to'lov 800 dollar, qolganini hech qanaqa xarajat yo'q. Sizning nomingizga rasmiylashtirib beramiz. O'zi ketdi 150 millionlik mashina 5 yilda sizga 280 millionga aylanadi. Undan ko'ra naqdga olib menga yaxshi. Tinchgina uxlaysiz, eng yaxshisi naqd. Eng asosiysi xotirjam uxlaysiz. Va qiziqtiradi, ammo bosh to'lov 800 dollar. Siz hech qanaqa to'lov qilmaysiz. deb. Bu hammasi yolg'on.